Og'izda erib ketadigan, заказ ga tayyorlasangiz yaxshigina daromad keltiradigan, корж lar g'ovay-g'ovay bo'lib chiqadigan Napoleon retsepti. Saryoni unga belab, тёрка dan chiqazib olamiz. Muzdek suvga tuxum, уксус solib aralashtirib mushtlamasdan yumshoqqina xamir qoramiz. Xamirni bo'laklarga bo'lamiz, har birini yoyib, shu ko'rinishda konvert qilib taxlab chiqamiz. 1 soatga холодильник ka jo'natamiz. Xamirim yetilguncha ichi sarg'ayib qolgan choynagimni Germaniya mahsuloti Bavi порошок i bilan osongina tozalab olaman. Choynak ichiga порошок solasiz, qaynagan suv quyasiz. Natijani shunchaki tomosha qilasiz. Ko'pirib, chiriklari erib, choynagim yangiday bo'ldi. Bu порошок kiyimlardagi uzoq yillik dog'larni ham bemalol ketkazadi. Mutlaqo ziyonsiz, allergiya qo'zg'atmaydi. Endi xamirlarni olamiz, лист kengligida yoyib, лист ning orqa tomoniga to'shab, vilka urib pishirib olamiz. Xamir shunaqa g'ovak-g'ovak bo'lib pishadi. Kremi uchun xona haroratida yumshab turgan sariyog', молоко ni aralashtiramiz. Корж larni orasiga krem surkab, birin-ketin taxlab chiqamiz. Eng ustiga maydalangan urvog'ini chiroyli qilib sepamiz. Shunaqayam mazzali, og'izda eriydigan, barakali bo'lib.